Horib tolib gar uyiga borsangiz, tinchmikan deb qizni g'amin yesangiz, yaxshi ko'rar agar o'g'lim desangiz, qalblarini mehr bilan iylagan kuyovlarni payg'ambarlar siylagan. Kuyovlar ham jondan chiqqan chashmadir, yaxshi iliq shirin so'zga tashnadir. Qizlaringiz ularni uydan bezdirsa, kayf safoyu ulfatlarga oshnadir. Qalblarini mehr bilan iylagan kuyovlarni payg'ambarlar siylagan. Borsangiz uyini to'ri sizniki, nozu ne'matlarni zo'ri sizniki, siyratiyu qalbini qo'ri sizniki, qalblarini mehr bilan iylagan kuyovlarni payg'ambarlar siylagan. Uyga kelsa keling deya suysangiz, ikki qo'lni ko'ksingizga qo'ysangiz, kibrligin saxiylikka yo'ysangiz, qalblarini mehr bilan iylagan kuyovlarni payg'ambarlar siylagan. Yigit pirlari qo'llasin sizni, hayot tuhfa etsin ko'p o'g'il qizni, Allohim duoga boshlasin bizni, qalblarini mehr bilan iylagan kuyovlarni payg'ambarlar siylagan. Baxt sevinchdan porlasin ko'zda yoshingiz, osmon qadar baland bo'lsin boshingiz, halolidan bo'lsin ichgan oshingiz, qalblarini mehr bilan iylagan kuyovlarni payg'ambarlar siylagan.